Assalomu alaykum, men Shahzoda Muhammedova Shahzoda brendining asoschisiman. 14 yillik faoliyatimizdan so'ng yangi sistemalashtirilgan bosqichga qadam qo'ydik. Endilikda o'quv kurslarimiz avvalgidek 1, 2, 3 oylik emas, balki mukammallashtirilgan 4 oylik o'quv sistemasiga o'tdi. Bu degani tikish texnologiyasi, konstruktorlik va dizaynerlik yo'nalishlaridan tashqari fashion business, fashion tahlil va fashion eskiz yo'nalishlari ham bo'lib o'tadi. Undan tashqari har oyning oxirida qiziqarli turli xil mahorat darslari ham bo'lib o'tadi. Agarda siz ham fashion industriyasida yaxshi mutaxassis bo'lishni istasangiz, sizni Shahzoda akademiyasida kutib qolamiz.